Chilonzor 8-kvartal, Rayhon chorrahasini o'zida 5-dom. Mirzo Ulug'bek metrosigacha 3-4 minutlik yo'l. Bunyodkor stadioni, Dream Park yonida bilasizlar. Katta yo'l yuzidan bitta ichkarida joylashgan shikalat uyimiz xudo xohlasa sotuvda. 2 xona, 3 xona qilingan, 1-etaj, 4 etajga dom, 1.5 ga 3 balkon, zerkalka uyimiz xudo xohlasa sotuvda, remont, mebel texnikalari bilan. Xo'p, kirib kelish eshigi. Fiksaydi zamok qo'yib beraman. Zakaz berganmiz, bugun keladi. Remont shikalatligini ko'rdingizmi? Xo'p, санузел раздельный. Bu yoqda zal, hamma joy topli pollar qilingan, smart televizor turibdi. Zerkalkani farq qiladigan joyi spalnida bilasizlar. Spalnisi kengish katta. Katta ortoped matraslar bilan turibdi. Romantik shamlar bilan. Xo'p, oshxona. Oshxonani joyi bitta xona qilingan, detskiy. Dvor rosa chiroyli. Katta polyasi bor, Rayhon chorrahasini o'zida, Dream Park, Bunyodkor stadioni, Mirzo Ulug'bek metrosigacha 3-4 minutlik yo'l. Balkon 1.5 ga 3, 1.5 ga 3 balkonimiz oshxona bo'lgan. Hamma sharoiti bilan.